빨리 가래. 오케이? 어? 히시만 바로 두고 메고. 바로 두고 메고. 예, 가래. 브랜치 이긴치 오가트 와트도 없거든. 그 안에 금맛리기 브랜치 내리 사람. 너무 양벌. 아주 알고 있으네. 아, 맞아요, 맞아요. 예, 하. 바로 두고 메네. 우시 안에 벌리네. 스스 하와트라면 하와트라면. 아, 그 안에 안전한 미래 고르시면 엄마. 이게 어이 볼다. 예. 우시 한게 일단 와서 히시만 바로 두고 메. 무근 돌게 안 군에. 돌게 안 군에. 무슨 일 하지 뭐? Вой, узур-узур. Не махалдис. Вой, узур-узур. А ты так хаман, атина. Кини. Амасыз. Узур. Маш, кини. Оле, бор чыгып кет буттан. Узур экен, узур экен. Узур. Вой, дабдала кылды ю энди кастымым мен. Үйге барышка хам үлгүрмейм энди. Окей? Ану санаткорлар сахий болот деген. Ошенге. Yo endi to'g'ri tushuninglar hozir sizlar bemalol ovqatlanib o'tirasizlar. Mana bitta oz keladi, bilmaysizlar ilon u. Okay? Iltimos, anaqa. Baribir ayol kishi kiyimga e'tibor beradi-da. Okay? Okay, iltimos. Yo men uyga borib kelardim. Xotir olmang, okay? Uyga borib kela qoling. Voy, pas ekanlar yo. Okay, men bilaman qancha pul olishingizni o'rtabidan. Bitta kostyum u. Hozir birisi ayolim, siz ham ayolingiz bor, okey? Men ham anaqa qilib qo'yganman, parvo qilib qo'yganman. Mani kostyumim hozir sizga kofta yuki bo'lib qoladi. Okey. O'shanisi bilan chiroyli-da, okey? O'sha bizga katta olibdi 2-3 yilga deb pulni ekan o'qitdi deb, bu ham foyda, okey? Bera oling, okey? Nima deysizlar, kostyumlarni bersizlar? Beramizmi? Bering, okey, iltimos. İltimos, okey? Rahmat sizga, Ma'ruf Xo'ja aka deysa, gap yo'q, okey? Zo'r aldama meni deb yorib yuboradilar. Okey, gap yo'q lekin, gap yo'q. İlan bina yok hiç de. Bana, bana, okey? Kiva vuruyor, okey? Taze. Yakında alırdım. İltimas, şimdi izgiyen bu burası toki var mı aslında hazır? Yok, yok, yok. Ay, yine de. Şimdi yetişeceğiz. İyi, okey? Rahmet. Yaraştı mı? Uy, Ma'ruf Xo'janı kim? Taze. Subhanallah, subhanallah, uzayın bas. Assalamu alaikum, dadası. Aleyküm assalam. O nasıl? Hmm, dadası. Ha, o nasıl? Hmm, dadası. Ha, o nasıl? Dadası. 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 Hep oldu. Ya, okey, iki aydan beri görüşmeyatıydı Üşenge. Kulas, desertimiz tayyor. Merhamet, otur şeyle mümkün. Bana bu sizge. Bana bu sizge. Rahmet. Bu desertimizin namı yep koyan er deyip numan anladı. Ha? Uzun. Ya, okey, ma, anaka namın, ay, böyle, rahmet, rahmet. Yok, rahmet, işte. Rahmet, rahmet. Konu açlayın var gene. Böyle, bugün cüdeyim açılıp geçmişsiz anası. Rahmat. Siz ham chakki emassiz. Rahmat. Ayniqsa, sizdagi kostyum juda ham chiroyli ekan. Ipodromdan oldingizmi? Ipodromdan olmadingiz aka? Ipodromdan. Yo, anaqa. Ipodromdan go'zal ipodan oldim. Ha, yaxshi. Kattaroq oldim. Pulni ekonom qilay dedim, xotinjon. Bilasanmi, xotinjon? Men hammasini tushunib yetdim. Hammasini tushundim, hayotni o'rgandim. Men sendan uzr so'rayman. Boshqa hech qachon boshqa hech kimga kirib, ana Instagramda like bosmayman qizlarga. Senga va'da beraman. Kechir meni. Rostanmi? Voy, rostan. Ishonmayman. Voy, ne ishonmaysan? Men senga aytayapman. Hammasi bo'ldi. Men aybimga iqror bo'ldim. Agar gaplaringiz rost bo'lsa, bo'lmasam qasamiyat qilamiz. Bo'ldi, любой narsa qilaman. Gaplarimni qaytarasiz birma-bir. Tushundingizmi? Tib oling, tekis turing. Boshlaymiz. Men. Men Abdullayev Sardorbek. Abdullayev Sardorbek. Bugundan boshlab. Bugundan boshlab. Umum
umuman qizlarga qaramayman. Umuman qizlarga qaramayman. Menga sendan boshqa hech kim kerakmas. Menga sendan boshqa hech kim kerakmas. Bugundan boshlab Instagramda Munisa Rizayeva, Luiza Rasulova, Zarina Nizamiddinova lagi umuman like bosmayman. Umuman like bosmayman. Menga sendan boshqa hamma qizlar bir teng. Ha. Anaqa, yo'q. Ular men uchun kopeyka demoqchiman, kopeyka. Bo'ldi mana. Qasamiyat qildik. Meni kechirasan-a? Keyin bugun tug'ilgan kuning. Sen uchun o'sha yaxshi ko'rgan taqinchog'ingni sotib oldim axir. Esingizdan chiqmadimi? Yo'q, yo'q. Hozir. Vau. Ha kerakmas edi. Amayni bering. Hoz, men kelaman, hozir. Men sodda, men shunaqa sodda odam, ishonib o'tiribmanmi? Ok, ichida qolib ketibdi, ichida mana bitta qarab, bitta mana shu yerda. Mana. Mana. Mana xotinjon. Ha, ana odamdan arendaga oldingiz-a? Yo'q, men unga arendaga berib turaman. Mana. Rahmat. Keta qo'yaman. Juda ham yarashdi. Mana, xursandmisan? Juda ham xursandman. Rahmat dadasi. Arzimaydi onasi. Dadasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Dadasi. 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 Onasi? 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 Epoje. İkinci ovqat mı? Ha, ovqatimiz tayyor bo'ldi. Hozir o'tiring. Olin, pirojnidan. Voy. Siz uchun shohona ovqat zakaz qildim. Mayli ovqat, dadasi. Marhamat. Bu ovqatimiz nomi? Hezrat. Yo'q. Yo'q. Marhamat. Nomi kerak emas. Ol ishla bo'lgan. Rahmat, rahmat. Qani? Gentlemen. Dadasi? Ho. Qarang. Ana stolda. Shulachi bor-u? Umidami? Umida xon o'tiribdi, qarang. Ha, ko'rdim, ko'rdim. Ko'rdingizmi? Ha, qimmat restoran-da. Ha. Zo'ra shulay etadi-da. A, menimcha juda ham ko'p bolalar yoqtirsa kerak-a? Bilmadim. Sizgacha yoqadimi? Ha, yo'q, menga sen yoqasan. Ol, ovqatdan ol. To'g'ri javob. Dadasi? Tasavvur qiling, agar hozir Umidaxon oldingizga kelib, Sardor aka, men sizni sevaman desa, gaplasharmidingiz? Hay, jinnimisan, menga unaqa demaydi. Meni xotinim bor, menga boshqa kim kerak emas, seni yaxshi ko'raman. Yo'q, siz tasavvur qiling, agar men sizning xotiningiz bo'lmaganimda, Umidaxon oldingizga kelib, Sardor aka, men sizni yaxshi ko'raman desa, gaplasharmidingiz? Voy, inson, menga boshqa odam kerak emas, men seni sevaman. Ha, men sizga aytyapman, tasavvur qilib ko'ring, agar men hayotingizda umuman bo'lmaganimda, umuman bo'lmagan, faraz qiling, faraz, Umidaxon oldingizga kelib, Sardor aka, men sizni sevaman deganida gaplasharmidingiz? Tasavvur, faraz, faraz, faraz qiling. Qaysi biri? Ana, ana. Umidaxonmi? Ha? Atak, yo'q demasdim. Nima? Xiyonatchi! Nima bu? Voy, astag'firulloh, o'zing tasavvur qil deding-ku! Men sizni sinagandim, siz bo'lsa, xayolingizni, xayolingizdagini aytib qo'ydingiz. Voy, ahmoqmisan? Nima? Erim meni yonimda anu qiz bilan gaplashaman desa, men jim turamanmi? Voy, jinni tasavvur qil deding, men ham tasavvur qildim. Ha, tasavvur qildingizmi? Namuncha, nima men unaqa rashqsan-a? Tushunmaymasan-ku, men rashqsan? Ha, men yomon. Ana Umidaxon yaxshi. Ha, xinoya qiling. Voy. Bizga qarab turibdilar. Ha, men erimga qarayapsiz. Men erimga qarayapsiz. Ha, himoya qilyapsizmi xotinchangizni? Ey, jinni. Yaqot, yaqot. Ha, toming joydamisan? Nima? Bugun
bugundan boshlab Umidaxon sizga kirlaringizni yuvib, ovqatingizni tayyorlab bersin, tushundingizmi? Va jinni kir yuvaman deb o'lib turgani yo'q bu, meni kirimmi? Ajrashaman siz bilan. Ajrashaman. Farzandlarimizni o'yla, ahmoq, kichkina farzandlarimiz bor. Ha, siz hali farzandlarimizni o'ylaydigan bo'lib qoldingizmi? Ertaroq o'ylash kerak edi. Endi Umidaxon tug'ib bersin, tushundingizmi? Voy. Men ajrashaman. Men ajrashaman. Men ajrashaman. Ajrashmaysan. Ajrashaman. Ajrashmaysan. Ajrashaman. Men ajrashaman. Ajrashmaysiz. Jin demasan, nima deyapsan? Ajrashaman siz bilan. Ajrashaman, tushundingizmi? Oilaviy to'g'dir silasalay. Voy. Oilamga umuman til tekizmen, tushundingizmi? Ketdim men onamnikiga. Onangnikiga ketasanmi? Ketaman. Ketsang, ketur. Kim otadigan bo'lib qoldingizmi? O'zingiz keting. Menga qara, menga qara, o'zingichani. Kemaling, kemalingni yaxshi ko'rasan-u? Kemalga umuman til tekizmang, tushundingizmi? Bu boshqa mavzu. A-a, tekizmang. Menga qara, menga qara, ana kuni ko'rdim qo'shnimizni eri bilan nima gaplashib turding bo'lsam? A? Nimaga ayt? Haqiqatmi, jasoratmi? Ayt. Haqiqat. Ha, turdim, sizni so'rab chiqdi. Shuncha pulga oldim. Dabdala qilding kostyumni ham. Kim aybdor? Men aybdormanmi? Voy, voy, voy. Voy, aybdorsiz. Mana siz kostyumingizga tushdingizmi? Voy. Nima? Nima voy? Nima? Mana ko'r, o'zim olganman o'zimni pulimga. Ko'raman? Ko'raman ham. Ko'raman ham. Ko'rdingmi, mana bu yerlarda zo'r tivlari bor. Voy. Tushunmadim. Voy. Voy. Pudra, tush, pomada, taqimchoq. Buni qaysi xotiningizga olib berdingiz? Qaysi xotiningizga? Qaysi xotiningizga olib berdingiz, aka? Hozir. Yo, meniki emas, meniki emas. Adashmayotir bo'lgandir. Voy. Kim? Rayhon rasmi-yu? Rayhon rasmi nima qilyapti cho'ntagingizda? Bu qiz men bilan gaplashadi deb o'yladingizmi? Bu qiz siz bilan ikki dunyoda gaplashmaydi, tushundingizmi? Hattoki anu. Ismi nima edi? Ha, Ma'ruf Xo'ja bo'lib qolsangiz ham gaplashmaydi, tushundingizmi? Bevafo. Men ketdim, xayr. Ketsang, ketur. Brat, ertaga himchiskadan olasiz, o'zim anaqa beraman, xotiramang. Xotiramang. Ye.